Nima kulgili mazza qilma. Noziki o'tib ketdi hozir. Daysin bor. O farosatingiz bor. Men kulgili zo'r narsa ko'ryapman, mishat qo'yapsiz. Ya muomalaga gap yo'q, просто men hisoblanmoqchiman-da, e'tiborlisizmi? Kambag'al. Assalomu alaykum. Sizga o'zim qaraversam bo'ladimi? Hozir ko'ringchi, nima bilan band ekanlar. Qani, siz kulgili narsa ko'rayotgan ekansiz. Men ham kulsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'lsin. Bu o'zi nima ko'ryapsiz? Mana shu qo'li och qolsa, bugun san ham och qolasan, tushundingmi? Ha, bo'ldi. Mol. Men nima qildim? Nozim! Voyga. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Mollaga ovqat bermadingmi? Ha? Agar shu molla och qolsa, men och qolaman, bilasanmi? Ha? Besu. Mol yo'q, qo'y bu bizda. Kozim! Bu yoqqa boy eshik ushlabdi. Ushlayapsanmi? Yaxshilab ushlagin osh. Kim aka, kim? Ma, kelgunimcha to'g'rilab qo'ygin, tushundingmi? Men nima qildim hozir? Faqat non kalta yeyman. Nozim! Voyga, bu yoqqa. Ushlayapsanmi? Ha siz ola birinchi ushlab turibman. Mana buryapman. A bo'lmayapti-ku, mana burilmayapti-ku. Birinchi. Bu teskari buralayotgan ekanda, bu tomonga burasa buralyapti. Yomon yeyapti-yu. Demak, men ham yer ekanman-da. Sen nima ukani uryapsan? Jinnimisan, vahshiymisan sen? Akamni urma. Ukalarim uryaptimi? Bo'pti, men ketdim. Idishlarni yuvib qo'ygin Kozim, tushundingmi? Men ovqat qildim, Nozim yuvsa? Nozim dasturxonlar qoqadi, sen yuvasan. Ha, bo'pti. Idishlarni yuvib qo'yasan, tushundingmi? Ha, Qosim akam sizga aytdi-yu. Men kimman senga? Akangmanmi mani? Mani ham akanim qilasanmi? Ha? Yuvasan, tushundingmi? Ha, menga dasturxon qoqdi-yu. E, Dasturxonni ham qoqasan, idishlarni ham yuvasan. Давайте bu. Ey Kozim, bu yoqqa. Aka, Qo'ylarga ovqat bermading, barashini qara. esdan chiqib qoldi-da. Taksi chaqiruvdingmi? Ha, hozir kelib qolsa kerak taksimiz. Manman o'sha taksi. Manman o'sha qotil deyotgandek bo'lyapsiz ham. O'tir. Yurchi. Bilgan duolarimizni o'qib ketaveraylikchi, bir gap bo'lar a. Kechirasiz, sizga nima deb murojaat qilsam bo'ladi? Machete. Machete aka, muzika qo'ysam bo'laveradimi? Voy. Rahmat. Oh! Mayli telbadanglar! Mayli devona! Qo'shiq sevgi haqida ekani onani eslatib yuboryapti. Sen nega shunaqa o'ylayapsan? Taksi qilaman, klientlar manziliga yetkazaman. Chekkaroqqa olib borib so'yib yuboraman deyotganda eshitilyapti-da. Qachon? Tug'ilganda. Hozir gapirtiraman o'rtog'ingni. Gapir! La gapir! Aka, qo'yib yuboravering. Gapirmasa ham yashab turaversin. O'chir! Oti nima? Tilsim, voy. Tilsim! Ho aka, ho. Bang. Qachon? Tug'ilganda. Hozir gapirtiraman o'rtog'ingni. Gapir! La gapir! Aka, qo'yavering. Gapirmasa ham yashab turaversin. O'chir! Oti nima? Tilsim, voy. Tilsim! Ho aka, ho. Bang. Aka, konditsioner yoqsak maylimi? Yo'q. Ishlamaydimi? Usta tuzatdim deb aldabdi. Bugun borib so'yaman. Seni bo'yningda bo'ladi shu. Yo'q aka, man o'lib qol, aka o'chirib qo'ying, man odam o'lib qolmasin mana deb aka. Man bir umr o'zimni kechira olmayman aka, kerak emas konditsioneringiz ham. Yo'q, aka. Menga qara. O'rtog'ing nima gapirmayapti? Do'stim tildan qolgan. Qachon? Tug'ilganda.